assalomu alaykum hurmatli tomoshabin tezkor va muhim yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun hoziroq подписаться va like tugmachalarini bosib qo'yishni unutmang diqqat xalq ogoh bo'ling joriy yilning 9-14 dekabr kunlari o'zbekiston hududiga shimoldan bosqichma bosqich sovuq havo massalari kirib kelishi kutilmoqda 9- dekabr kuni respublikaning markaziy va sharqiy hududlarida de. 10- dekabrda shimoliy va cho'l hududlarida de. 11- dekabrda respublika bo'yicha yog'ingarchilik yomg'ir qor kuzatiladi tog'oldi va tog'li hududlarni ba'zi joylarda ko'chki kuzatiladi havo harorati asta sekin pasayib boradi va o'n ikkinchi o'n to'rtinchi dekabr kunlari kechasi minus o'n inus o'n uch daraja kunduzi minus besh minus sakkiz daraja sovuqqacha shimolda kechasi minus o'n yetti minus yigirma daraja kunduzi esa to'qqiz o'n ikki daraja sovuqqacha pasayadi diqqat xalq ogoh bo'ling joriy yilning 9-14 dekabr kunlari o'zbekiston hududiga shimoldan bosqichma bosqich sovuq havo massalari kirib kelishi kutilmoqda 9 dekabr kuni respublikaning markaziy va sharqiy hududlarida de. 10 dekabrda shimoliy va cho'l hududlarida 11 dekabrda respublika bo'yicha yog'ingarchilik yomg'ir qor kuzatiladi tog' oldi va tog'li hududlarni ba'zi joylarda ko'chki kuzatiladi havo harorati asta sekin pasayib boradi va o'n ikkinchi o'n to'rtinchi dekabr kunlari kechasi minus o'n minus o'n uch daraja kunduzi minus besh minus sakkiz daraja sovuqqacha shimolda kechasi minus o'n yetti minus yigirma daraja kunduzi esa to'qqiz o'n ikki daraja sovuqqacha pasayadi